Limuzin, австрийский simmentalni birga bir originallari. Belorussiyadan O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga dahshatlari. Limuzin va австрийский simmentallar 250 kilogrammdan 350 kilogrammgacha buqalar. O'ta dahshatlari. Birinchi qo'l, birinchilardan bu bizda, keyin boshqa blogerlarda. Akalar, Rossiyadan O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistonga оптом narxlarda buqalar, 60 ta eng kam заказ. Chiroyli qilib yetkazib berishga yordam beramiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Video davomida limuzin va австрийский simmentallarni ko'ringlar. Tozalari. Rossiyadan birga bir o'zini originalini topolmayapman deganlarga Belorussiyadan taqdim qilamiz. Zo'rlarini Avlikol, Simmental, limuzin порода larda. Bular limuzin hozir, Simmental ichida bor, anguslari bor ichida mana. 250 kilogrammdan 350 kilogrammgacha buqalar. 320 rubldan 350, 380 rublgacha taroziga o'lchab sotishadi. Belorussiyadan, Rossiyadagidek emas, Belorussiyada ozgina tartib yaxshiroq, ya'ni перечисления ga ham mol olishlaringiz mumkin. Inshaalloh, Xudo xohlasa, sizlarga zo'r zo'r племенной, ya'ni original birinchi kategoriyali buqalarni, buzoqchalarni taqdim qilamiz. Videoga bir like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Limuzinlarga qaranglar, mashaalloh. Simmental австрийский. Originallari faqat, originallari. Tushundinglarmi? Endi Yevropaga ham chiqamiz. Вот Belorussiya, keyin Litva, keyin Finlandiya, Avstriya, Germaniya и так далее. Xudo xohlasa, butun yer dunyosida qanaqa O'zbekistonga mol kirsa, shularni reklama qilamiz inshaalloh.